Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Men Zayniddinov Nozim Nadir Hajayevich, 20 yillik oftalmo jarroh hisoblanaman. Nazar Eye Center jamoasining asoschisi. Oftalmologiya sohasini tanlashimdagi eng asosiy sabab ko'z kasalliklariga bo'lgan mehrim, insonlarga xizmat qilish va ko'zda bo'lgan nuqsonli insonlarni yana qaytadan dunyoni nurlarini ko'rishga yordam berish edi. Hayotimdagi eng unutilmas lahzalardan biri bu o'z kasbim bilan insonlarga beminnat xizmat qilib, ularni ilk bemorimni jarrohlik amaliyotiga olib, ularni amaliyotdan keyin qanchalik quvonarli, quvonchli, baxtli lahzalarga sherik bo'lish men uchun unutilmas holat bo'lgan va albatta bu o'z kasbimga yana bo'lgan mehrimni, muhabbatimni bunga yanada jo'shqinlashtirib, to'lqinlantirib, yanada kuchayishiga sabab bo'lgan. Avvalambor bemorlar shifokorlarga murojaat qilganda shifokorlardan birinchi o'rinda shirin so'zni kutadi. Albatta shifokorlar o'zining avvalo shirin so'zi bilan ularga malham bo'la oladi. Shuning uchun o'zimni hamkasblarimga, shifokorlarimizga, jamoamiz a'zolariga bemorlar bilan muloqot qilganda ularni ruhiyatiga e'tibor berish, kayfiyatini ko'tarish, shirin so'zini ayamaslik va ularga holatlariga dalda bo'lish va turli xil kasallik holatlargalikda yengib o'tishga madadkor bo'lishni iltimos qilaman. Bemorlarimiz ko'z kasalliklari shifokoriga murojaat qilganda avvalambor o'zlarini sog'liqlariga nihoyatda e'tiborli bo'lishlarini iltimos qilgan bo'lardim. Ayniqsa ko'z bu oliy ne'mat bo'lib, ko'rish faoliyati, atrof-muhitni anglash, tabiatni, yorug'likni, nurni, yoranglikni, go'zallikni his qilish uchun bizga berilgan eng katta ulug' ne'matlardan biri hisoblanadi. Shuning uchun bemorlarimiz muntazam ravishda, davriy ravishda tibbiy ko'rikdan o'tib turishlari, ko'zlarini vaqtida tekshiruvdan o'tkazishlari, ko'zlariga ziyon keltiradigan har xil turli xil holatlardan o'zlarini himoya qilishlarini tavsiya etardim.